Salam, hamaga do'stlar. Men kanalimga xush keldinglar. Do'stlar, men bugungi kanalimdagi juda ham qiziqarli challenge bo'ladi. Bu challengeda hozir men ko'zimni yumaman va oyim menga har xil narsalar beradilar. Men uni nimaligini topishim kerak bo'ladi. Bu videomizdan boshlamasdan oldin like bosing, podpiska va kanalga bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Qanunda biz videomizdan boshlaymiz. Ketdik. Mana ko'zini bo'ylab qo'yganmiz. Jasmina o'sha bo'ylayapti. Ay, sochim g'alati bo'lib qoldim. Necha bu Jasmin? Haqiqatdan bilaman, ko'rmayotgan bo'lsam. 5. Dizmi? Bo'ldim, boshladikmi? Aha. Birinchi narsa. Mana shu narsa nima narsa bo'lishi mumkin? Bu ana akam bilan naushnik olishgan deb bir xil qilib. Da, simli naushnikchi, shunaqa idishimi? Ana kuni oshxonada turdi-yu. Unda qaraman, xuddi ko'radigandek. To'g'ri? Birinchisi to'g'ri. Ikkinchisi. Ya. Ay, ochib ham ko'rar ekan. Vuy, bulaq nima bu? Bir qo'lim shirimshiq bo'lib qoldi. Nima bo'lishi mumkin? Anu eski slaymi? Fu, qadana. Uy, eskirib ketibdimi? Qotib qopti keyin. Topdim buni ham. Endi keyingisi. Ikkinchisi topildi. Bu uchinchi narsa. Ya. Yana bo'ldi. Salfetkami? Bitta donali. Bilasizmi, donali. O'rtasida mana shunaqa bo'lib turadi. Topdim buni ham. Keyingi narsamiz. Qisqich. To'g'ri. Endi keyingisi. Ya. Ya? Serdzaku bu qanaqadir. Qolibku. Serdzali qolib. Siz menga olib bergandingiz-a? Endi keyingi narsamiz. Xidini xidlab ko'rsa bo'ladi. Anu. Origa joylarga suradiganmi? Xididan bilib qo'ydingmi? Yomonday xalatday xidi. Stirka. Endi keyingisimi? Hozir. Tak. Bu mannaqa o'yinchoq bo'lsa kerak. Anu. Men yer tegidan topib bo'lgan anu sher. To'g'ri. Hamma narsani topib tashlab olaman. Endi keyingisi. Begemot. Bu begemot. Og'zidan bilib qoldim. Keyingisi. Nima bu? Turbi. Turbimi deb? Anu. Ipku. Topdim. Rangini aytib turadingizmi? Rangi qanaqa rostdan? Oqmi? Yo'q. Bilmadim. Qora bo'lsa kerak unda. Keyingi. Nima bu? Top. Bu mani svetilnikam. To'g'ri topdim yana. To'g'ri. Sta.
Степлер. А, сразу топтыйна. Кейингиси. Торотр. Я нема бу енді. Мабу манака су куядыганмы? Нема топ. Чумем, а нема риги тошница. Ану, юк, умас дей. Топамада. Kaysa? Ana bu da su koyduğum varum. Yoksa bir delikken. Topamadım. Topamadım bu sen. Gözünü açıp korç. Numara gına. Fen. Fen ku. Oyun çoğulun. Babam nakla. Babam nakla koyduğum varum. Bir otur bana. Ayla bunu topamadım. Bu oyun tamam. Yakışla bir yok. Gözünü. Hı-hı. Keyingisi mi? Oyuncu tarağı mı? Maşa fenni tarağı. Toptum. Keyingisi. Kadılap korsam böyle de. I love winter mı? Kerem. Qatdan bildin onun nomini? Xidini bilaman-da, bilaman onun nomini. O'zim sotgan. Yo, uyda boshqacha narsa, boshqacha xidligi ham bor edi-ku. A, uni xidi boshqacha-yu. Mana keyingisi. Ya. Qoshlar uchun qalam. To'g'ri. Men bu anaqasidan bildim. Anaqa joyi. Shotkasidanmi? Ey, yo'q bo'l. Ana bitta video ko'rib qoldim-da YouTube'da. Tarzi ko'zini yub narsani yish kerak-da. Xudo ovotdi narsani og'zim qarnida yotdi, topa olmayapman deydi. Şimdi keyingisi. Şkatulka. Şunlar çok geldi. Aa, sticker var mı? Topunu yap taptım. Şimdi keyingisi. Ану, спрей. Пням топтам. Энди кейингиси. Я. А, заритган каласими? Пням топтам. Кейингиси. Anaqa yo bu. Kinder ichidagi sariq. Dal so'm sariq. Keyingisimi? Ano. Nima edi ismi? Oy, qancha chiqib qoldi qizim. Xuddi o'sha narsa. Nemiydi? D'dan keler. Dezdorant, top. Shunaqa? Topdim. Endi. Keyingisi. Anaqa.
Nimaydi? Chupa-chup slipamadi. Topdin. Tak, endi keyingisi. Ha, anu Versace. Dizayns. Bizga anaqa 8 marta berishudan endi. O'tgan yilmi? O'tgan yilga hali ham turib bechara. Bu nima bu? Shayxim, atirim bu mana. Eng yaqtirgan. Qip qizil bo'ladi usta. Ingisi. Ha, ochma. Ha, ochib bo'lmaydimi? Bo'ldi endi tema, sindirasan hozir. Ha. Bu nima? Anu, pomada-yu, mana pomada. Qaysi biri? Maniki bo'lsa kerak. Manikimi, sanikimi? Tushunishni aytdi. Sizda ham bor-da shunaqa pushtisi. Boshqachada. Xo'p, hididan bilib o'tding-ku. Bu maniki. Aniq. Manikini hidi shunaqa edi. Bo'ldi, temay tur, hozir sindirib qo'yasan. Yapaman da bu ay. Kurdiz mi? Kimse? Vaa, o korken. Anu mu? Akamlan kore atırı, Blue Day Channel igen. Duşa atar usu yok şeydi. Hıdıcı. Hıdıya mı o şeydi? Anu atar barı diyorum da usta karı. Blue de Chanel de bazıladı. Şuan yok şeydi. Yok. Anu mangi verişti 8. Mart ki. Uşa mı? O zaman hıdı muşt koy hıdı gendi buna. Muşt koy mu? Kuzun açıp kur. Ve? Ay. Bo'ldi, yech. A, yechmi o'zi? Bo'ldimi, tugadimi? Bo'ldi, mana shuncha narsalar. Faqat bitta mashina topolmadim, bilasizmi? Ha, hamma narsani topdim. Hamma topib olib kelgan narsalarimni hammasi ko'pini bilar ekansan, deznachita. Hammasi o'zim narsalarim ekan, nima o'ylab qarasiz? Mamzar etgan qatdan topib oldingiz. Top keldim-da. Sen bilmiyor qolasan bilsin. Yaxshi oldirar mikin? Telefonim yaxshi olmaydi, zaryadkasi. Kim biladi? Xo'p. Do'stlar, endi biz hozir mana shu bloknotimni ichidagi yaxshi kommentariy yozgan odamlarning ismini birma-bir o'qib chiqamiz. Keyingi videoyimizda esa yaxshi kommentariy yozgan odamlarni shuni ichiga hammasini yozib chiqamiz. Kommentariy o'qiymiz, a? Kommentariy o'qiymiz. Hozir birinchi boshlayman mana. Obunachilarim. Birinchisi Aynagul Rahimbayeva, Dafoq Bum, Huneyul PG, Royal Lili, Kumush, Jasminka. Alhamdulillah, rahmat. U sertli 7 u ye 4 ye z 8 va Robiya Rahimberdiyeva, Yıldız Kirgizova, Tanzila Hojimurotova, Kingsi Lil Max, Nilufar, U sergi i 3 i e 5 p j 8 k. Kin Munisaxon Toshpulatova, Dale nima Daler Daler Eraliyeva, Daler Eraliyeva. U ser tr u d m n t s a. Har xil harflar ekanda. Bahrom Rametov, Hadija Davlatova, Sabina Abdurashidova, Nilufar Nilufar nima? Hakova Nilufar Hakova mı? Xolikovadir balkim. Hakova. Nargiza. Nilufa. A, men bilmayman. Keyingisi Nargiza 50 59. Lalaxon Zohidova,
Gulnoza Sadullayeva, Leylayim. Keyin A degan anu ismlari yo'q bo'lganda. Asl publikam Soliha 2011, Asmir Sou, Robiya, Madinka, Aynura Like, Mitta qizcha, Dana, BTS Girl, Robiya Begim, Gulidersky, Ziyoda Abdullayeva, Xosiyat, Milashka, Kitty Katy, Mubina M, Laziza Asal, Sevinch, Uzub Imperia, Adiba, Rohilaxon, Xumora, Blackpink 19, Alina, Sabrina, Nigora, Asalxon, Zumrat, Mohinur, Dilafruz, Mushtari, Xosiyat Begim, Sug'diyona, Samira, Intizor, Mahina, oy, Mahinam Shahina. Ruxsora, Zuhra, Dilnura, Saodat, Milana. So'p bo'ldi. Keyin kecha g'olib chiqqanlarni ham yozuvdingmi, Jasmin? Telefonim yozmagandi. Telefonda bor. Kecha kim tez anaqa savol-javobga tez javob bergan odamlarni yozgansan? Premyo efirda. Endi menimcha videomizga yakun yasaymiz. Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, podpiska va kolokolchik bosishni unutmanglar do'stlar. Xayr, sog'omon bo'linglar.